Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bu Rossiyada o'ynayapmiz hozir. Olympus o'yinini 1200 rublga Olympus o'yinidan sotib olganmiz. Повторный videolarni hozircha qo'yib turaman kanalimizga. Keyinchalik modernizatsiya qilib prямой efirga strimlar qo'yishni boshlaymiz nasib bo'lsa. Zeus Olympus o'yinida. Yaxshi, 41 koeffitsient 1200 rubl. Hozircha 200x berdi. O'yna, o'yna. 43x. Manimcha bu spinimiz zanos bo'lgan. Eski o'zimiz zanos urgan videolarimizni hozirda qo'yib bormoqdaman. 15 000 rubl. 106 koeffitsient chiqqan ekan. Yaxshi. Bu o'yinimiz Melbet kontorasida bo'lgan. 2025-yil dekabr oyida bo'lib o'tgan. Hozirda modernizatsiya yoqish uchun YouTube'ga obuna bo'lib qo'yishlarini so'rayman. Yaqinda yangi-yangi strimlarimiz, yangi-yangi o'yinlarimiz chiqadi. Sizlarga rahmat kattakon.